Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Mana biz ukaxonimizni yangi balon magazinlariga keldik. Bu yerda eng qulayliklari, oldida servislarigacha bor. Balonni shunday boshlarini qo'yasiz, almashtirib, siz bir piyola choy ichib yo bir piyola kofechani ichib turganingizda sizni balonlaringizni чётко qilib berishadi. Bizni kuzatib boringlar, mana xudo xohlasa kirib kelyapmiz. Assalomu alaykum. Qori, tuzukmisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Xudoga shukur, o'zingiz yaxshi. Charchamang. Zo'r. Kelib turgan Ramazon oyiga qanaqa chegirmalarimiz bor bizni? Xudo xohlasa, mana Matiz balonlarimizni любой размер da, любой mana nom brenddagi Brenddagi Matiz modellar, balonlarimiz, ha. Любой ni Matizchi akalarimizga, taksichi aka. Taksistchi, ha. Именно taksist emas, чтобы Matisi bor akaxonlarga va ukaxonlarga mana shu yerda kelishlaringda Qumqishloq ko'chasida Bag'i Bashviydan Bag'i Og'ombog'ni kirishdan balonlarimiz chegirmada. Ramazon oyi bir oyda и yana bitta qulay tarafi, servisi bepul. Bir oy. Mana shuncha nimamiz, videomiz layk yig'sa, bitta balon bizdan подарка. Xudo xohlasa, Xudo xohlasa bizni kuzatib boringlar. Ekranlarda nomerlarimiz bo'ladi, bemalol telefon qilishlari mumkin. Ukaxonlarimiz bu yerda Xudo xohlasa. xizmatda, bemalol telefon qilaverasizlar.